bugungi darsimizda testosteron haqida gaplashamiz Testosteron biologik faol modda ya'ni garmon bo'lib organizmni ma'lum bir qismdagi ma'lumotni boshqa bir qismga uzatish vazifasini bajaradi hamda testosteron erkaklarda urug'donlarda ishlab chiqariladi Yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak urug'dondagi leydik hujayralarini ichida ishlab chiqariladi ledik hujayralar egri bugri kanalchalarning orasida joylashadi va keling bu yerga ushbu hujayralarni belgilab qo'yamiz demak ledik hujayralar va testosteron aynan mana shu ledik hujayralarni ichida ishlab chiqariladi va mana shu ledik hujayralarni ichida ishlab chiqarilgan testosteron qon oqimi orqali boshqa a'zo va to'qimalarga yetkaziladi va bu yerda mana bunday chiziqchalar ko'rinishida ushbu testosteronni organizmga tarqalishini tasvirlab qo'yamiz va shu yerda bir narsani aytib ketmoqchimanki testosteron garmoni nafaqat erkaklarda balki ayollarning tuxumdonida ham ishlab chiqariladi lekin erkaklar balog'at yoshiga yetganda ya'ni taxminan o'n ikki o'n uch yoshga yetganda ulardagi testosteronning miqdori qizlarga yoki ayollarga nisbatan taxminan 7-8 barobarga ortib ketadi va shu sababli testosteron erkaklarning asosiy garmoni hisoblanadi shunday qilib testosteron garmoni qon oqimi orqali nishon a'zoga yetib bordi va o'zining biologik faolligini ko'rsatdi xo'sh ushbu biologik faollik qanday namoyon bo'ladi ya'ni uning mexanizmi qanday bu savolga javob berish uchun organizmni e, ixtiyoriy qismida joylashgan ma'lum bir hujayrani olamiz demak uni yonida ushbu hujayrani oziqlantiruvchi qon tomir joylashgan hamda ushbu qon tomir orqali ya'ni qon oqimi orqali bu yerga testosteron garmoni yetib keldi va ushbu testosteron garmoni steroid garmon bo'lganligi tufayli u erkin hujayrani membranasidan o'ta oladi va hujayrani sitoplazmasiga kiradi sitoplazmaga kirgandan so'ng testosteron maxsus oqsil bilan bog'lanadi ya'ni reseptor bilan bog'lanadi va mana shu hosil bo'lgan kompleks endi hujayraning yadrosini ichiga kiradi va dnk ga ta'sir qiladi bunda ushbu kompleks ya'ni testosteron va retseptordan tashkil topgan kompleks dnk ning qo'sh zanjirini ma'lum bir lokusiga ta'sir qiladi va ushbu qo'sh zanjirni uzilishiga olib keladi va qo'sh zanjir uzilgandan so'ng dnk ni ushbu qismidan ma'lumot o'qiladi ya'ni informatsion rnk hosil bo'ladi va informatsion rnk yadrodan chiqadi hamda ribosomalarga boradi va bu yerda endi informatsion rnkdan ya'ni dnk ni uzilgan mana bu qismdagi ma'lumotdan bu yerda oqsil sintez bo'ladi va shu yo'l orqali testosteron garmonini biologik effekti amalga oshadi masalan testosteronni mushak hujayralariga ta'sirini oladigan bo'lsak mushak hujayralarida mana shu mexanizm orqali ko'p miqdorda oqsil ishlab chiqariladi va mushaklar gipertrofiyaga uchraydi shu yerda yana bir qiziq ma'lumot ya'ni mana bu nishon a'zoni ya'ni nishon hujayrani turiga qarab testosteron hujayrani ichiga kirganda turlicha transformatsiyaga uchrashi mumkin ya'ni ikki turdagi transformatsiyaga uchraydi va ularning birinchisi bu digidro testesteron ko'rinishi va keling bu yerga digidro testesteron deb yozib qo'yamiz va adabiyotlarda ushbu digidro testesteronni siz di hd harflar bilan ko'rishingiz mumkin hamda testosteronni ikkinchi transformatsiyaga uchraydigan shakli bu estrogen shakli va ko'pchilikda axir estrogen bu ayollarning garmoni degan savol tug'ilishi mumkin va bu juda g'alati buning ma'lum bir sababi bor chunki erkaklarning hujayralarida ya'ni ularning organizmida maxsus aromataza fermenti mavjud va ushbu aromataza fermenti erkaklarning organizmidagi testosteron garmonini estrogenga aylantiradi va shu sababli hujayrani ichida testosteron yoki degidrotestesteronga yoki estrogenga o'zgarishi mumkin hamda erkaklarning organizmdagi ushbu transformatsiyani oladigan bo'lsak testosteronning yetti foizga yaqini digidrotestosteronga aylanadi va uning bir foizdan kamroq miqdori esa esterogenga aylanadi shunday qilib biz testosteronni ta'sir mexanizmi bilan tanishib oldik endi keling uning biologik effektlari haqida gaplashamiz buning uchun keling biroz doskamizni tozalab olamiz shunday qilib testosteron o'zini ta'sirini chaqaloq ona qornidaligidayoq ko'rsata boshlaydi va aynan testosteron garmoni tufayli erkaklarni jinsiy a'zolari differensatsiyalashadi va keling bu yerga e, differensiatsiya deb yozib qo'yamiz nega aynan differensiatsiya chunki erkaklarni ham ayollarni ham jinsiy a'zolari ona qorndaligida bitta tuzilmadan rivojlanadi hamda aynan testosteronni ishlab chiqarilishi erkaklar jinsiy a'zosini shakllanishiga olib keladi bundan tashqari testosteron balog'at yoshida ko'p ishlab chiqarila boshlagandan so'ng ya'ni yuqorida aytganimizdek yetti sakkiz barobar ko'p ishlab chiqarilgandan so'ng urug'donlarda urug' hujayralarni shakllanishiga ge olib keladi ya'ni spermatogenez jarayonini stimullaydi keling bu yerga ushbu jarayonni ham yozib qo'yamiz demak testosteronni yuqoridagi ikkita ta'sirini uni tanosil yoki reproduktiv a'zolarga ta'siri deb belgilab qo'yamiz testosteronni navbatdagi ta'siri bu uning ikkilamchi jinsiy belgilarni rivojlanishiga ge olib kelishidir u yuzdagi qo'ltiq ostidagi qov sohasidagi hamda ko'krak sohasidagi sochlarni ko'payishiga olib keladi shu bilan birga testosteron garmoni hiqildoq tog'ayiga ta'sir etadi va ushbu hiqildoq tog'aylarni kattalashishiga olib keladi va shu sababli erkaklarni bo'yniga e'tibor qaratsangiz bunda hiqildoqning qalqonsimon tog'ayni bo'rtib turishini ko'rishingiz mumkin va ba'zi adabiyotlarda ushbu bo'rtib turgan soha adam olmasi deb nomlanadi va bu yerga keling ushbu adam olmasini belgilab qo'yamiz ya'ni qalqonsimon tog'ayni ham bo'rtib turishi ikkilamchi jinsiy belgilardan biri hisoblanadi hiqildoq tog'aylari bilan birga erkaklarda tovush boylami va uning tog'aylari qalinlashadi va aynan shu sababli erkaklarning ovozi ayollarga nisbatan dag'alroq bo'ladi bundan tashqari testosteron garmoni erkaklarda mushak o'sishini stimullaydi ya'ni yuqorida aytib o'tganimizdek mushaklarda oqsil sintezini oshiradi va aynan shu sababli testosteron garmoni bodybilding sport turida va ba'zi boshqa sport turlarida ishlatiladi ya'ni mushaklarni o'stirish uchun aynan mana shu testosteron garmoni ishlatiladi mushaklardan tashqari testosteron garmoni suyaklarni o'sishini ham stimullaydi ya'ni suyaklarni eniga hamda bo'yiga o'sishini stimullaydi demak bularning barchasi testosteron garmonini ikkilamchi jinsiy belgilarga ta'sir edi va keling bu yerga ikkilamchi jinsiy belgilar deb yozib qo'yamiz demak yuqorida aytib o'tilganlarning barchasi bu testosteronning erkaklardagi ikkilamchi jinsiy belgilarni yuzaga chiqaruvchi xususiyatidir testosteronni uchinchi ta'sir turi bu ruhiy faoliyatga ta'sir etishdir O, a, xamda, a, yani, mıkdarı, va, u jinsiy maylni hamda agressiyani oshiradi ya'ni erkaklarda testosteronning normadagi miqdori ularning jinsiy maylini belgilab beradi va shu bilan birga u qandaydir miqdorda ulardagi agressiyani ta'minlaydi bundan tashqari testosteron garmoni buyraklarda eritropoitin garmonini sintezini oshiradi ya'ni ushbu ertropaytin garmoni buyraklarda ishlab chiqariladi hamda ushbu garmon bevosita qizil qon tanachalarini sintezi ya'ni ertropoyezga ta'sir etadi hamda testosteronning miqdori ortsa ertropaytini ham miqdori ortadi va tabiiyki qonda qizil qon tanachalarining miqdori ortadi shunday qilib yuqoridagilarning barchasi testosteron garmonini inson organizmiga ko'rsatuvchi asosiy effektlari edi agarda testosteron organizmda normadan ortib ketadigan bo'lsa bunda erkaklarda prostata bezining o'smasi uchrashi mumkin ya'ni u prostata beziga ta'sir qiladi va undagi adenomalarni rivojlanishiga ya'ni ushbu bezlarni kattalashishiga olib kelishi mumkin va bundan tashqari testosteron garmonining ortib ketishi erkaklarda soch to'kilishiga ya'ni erkaklar tipi bo'yicha soch to'kilishiga olib keladi va keling bu yerga ushbu soch to'kilishi deb yozib qo'yamiz demak testosteronni normada ushlab turish muhim ahamiyatga egadir hamda keling darsimizni so'ngida biroz testosteronni boshqarilishi haqida ham gapirib o'tsak demak erkaklarda testosteronni ishlab chiqarilishini lyuteinlovchi hamda follikul stimullovchi garmonlar boshqaradi va bunda luteinlovchi garmon bevosita ledik hujayralariga ta'sir qiladi follikul stimullovchi garmon esa sertoli hujayralariga ta'sir ko'rsatadi ushbu gipofizda ishlab chiqariluvchi luteinlovchi hamda follikul stimullovchi garmonlarni miqdorini esa gipotalamusda ishlab chiqariluvchi gonado liberin garmoni boshqaradi yoki ingliz adabiyotlarida ushbu garmonni gonadotrop releing nomi bilan ham uchratishingiz mumkin demak bunda gonado liberin garmoni lutsiinlovchi garmonga hamda follikul stimullovchi garmonga stimullovchi ta'sir ko'rsatadi va ushbu ikki garmon ya'ni luteinlovchi hamda follikul stimullovchi garmonlarning ta'sirida qonda testosteron garmonining miqdori ortadi agarda testosteron garmonning miqdori normadan ortib ketadigan bo'lsa ushbu garmon bevosita gipotalamusga hamda gipofizga salbiy ta'sir ko'rsatadi va natijada gonadoliberin garmon ishlab chiqarilishi hamda lutinlovchi va fallikul stimullovchi garmonlarni ishlab chiqarish kamayadi va testosteronning miqdori normallashadi va mana shu boshqaruv mexanizmi qayta bog'lov mexanizmi deb nomlanadi agarda qayta bog'lov mexanizmi haqida yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz unda bizni ushbu mavzuga bag'ishlangan alohida videomiz bor va marhamat qilib ushbu videoga o'tishingiz mumkin va qayta bog'lov mexanizm bilan yanada yaqinroq tanishib chiqishingiz mumkin shunday qilib bizni testosteronga bag'ishlangan mavzuyimiz nihoyasiga yetdi o'ylaymanki mavzu sizga tushunarli bo'ldi